Assalomu alaykum. Ha? Chiqib ketasanlarmi yoki militsiya chaqiraymi? Nega qochib ketding? Yo'q, qochganim yo'q, aka. Nima, senga qarovrat? Voy ey! Seni yaxshi ko'raman deb aytganmidim? Hech narsani eslolmasam ham, qizlar aldoqchi bo'lishini bilaman. Mendan bu savol. Kino do'psi yo'qoladi-yu. Ne bo'ri? Esport. Asabiylashmaganmi? Hormang endi. Pul tayyormi? Orzu havasli to'y qilamiz degan sen, qarzga botgan men. Hamma bir-biridan qarz. Sen ishingmi bu? Sen qotirsan. Avto halokatni ham sen qilgansan. Ey, jibollari! Hamma yomon, men yaxshi. Kimsan o'zi? Kim bo'l o'zi?